lalmikor <Adult> dehqonchilik <encoreliantales> ilmiy in tadqiqot instituti baxmal in�� ilmiy tajriba stansiyasida dala kuni mavzusi ilmiy amaliy seminar tashkil etildi olimlar ishtirok etgan tadbirda mazkur tajriba stansiyasida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqot ishlari istiqboldagi loyihalar xususida fikrlar almashildi ta'kidlash joiz dengiz sathidan 1700-1800 metr balandlikda joylashgan va umumiy maydoni 500 gektardan ortiq mazkur ilmiy stansiya davlatimiz rahbarining 2021 yil 3 fevraldagi o'zbekiston qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar milliy markazi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qaroriga asosan lalmukor dehqonchilik ilmiy tadqiqot instituti tasarrufidagi baxmal eksperimental uchastka ilmiy tajriba stansiyasiga aylantirildi va u yangicha ilmiy yo'nalishlarda faoliyat boshladi hozirgi kunda ilmiy tajriba stansiyasida 15 besh nafardan ziyod ilmiy xodimlar jumladan fan doktorlari qator ilmiy darajaga ega xodimlar ilmiy tadqiqot va tajriba ishlarini olib borishyapti 160 gektar yumshoq bug'doyning baxmal 97 navi ekilib super elit urug'ini olamiz bu super elita urug'i bilan 10 ta fermerni urug' bilan ta'minlaymiz ularning umumiy maydoni 500 gektarni tashkil qiladi maqsad qurg'oqchilikka chidamli kasallikka chidamli yog'in misol uchun miqdori kam bo'lgan paytlari ham hosil beradigan bir ajoyib nav agrotexnikani yaxshi qo'llasa yigirma besh sentnergacha hosil olish mumkin lalmikor dehqonchilik ilmiy tadqiqot instituti baxmal ilmiy tajriba stansiyasi hozirda xorij hamda respublikadagi barcha ilmiy tadqiqot institutlari bilan o'zaro tajriba almashish bo'yicha ilmiy hamkorlikni yo'lga qo'yishdi ana shunday ilmiy hamkorlik izlanishlar o'z samarasini bermoqda aytish joizki bugungi ob havo iqlim o'zgarishidan kelib chiqib hamkorlikdagi ilmiy tadqiqot ishlarini samarali yo'lga qo'yilishi kelgusida ilmiy tajribaga asoslangan agrotexnologiyalarni qo'llash orqali bo'shoqli don dukakli don moyli va yem xashak ekinlarini yetishtirishda yuqori hosildorlikka erishish imkoniyatini yaratadi Muhim mamlakatimizda oziq ovqat xavfsizligini oldini olishda bu muhim ahamiyat kasb etadi shu ma'noda dunyoda global iqlim o'zgarishlar kechayotgani agrar soha olimlari seleksionerlar oldiga aniq va ilmiy maqsadlarni qo'ygan turgan joyimiz lalimikor dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutining baxmal ilmiy tajriba stansiyasining yer maydoni stansiyamizning asosiy maqsadi lalimikor dehqonchilik ilmiy tadqiqot institutida yaratilgan yumshoq bug'doyning moyli ekinlarning yem xashak ekinlarining yangidan yaratilgan davlat reestriga kirilgan navlarini ekologik nav sinash sifatida bu yerda ekilgan ko'rib turganimiz mana oldimizda tajriba stansiyamizda ikkita laboratoriya faoliyat ko'rsatadi bu laboratoriyalar birinchisi Iı, lalimi maydonlarda bug'doy seleksiyasi urug'chiligi laboratoriyasi bo'lsa ikkinchisi agrotexnika hamda o'simliklarni himoya qilish laboratoriyasi bug'doy seleksiyasi va urug'chiligi laboratoriyamizdagi olib borayotgan ishlar e, so'nggi yillarda baxmal ilmiy tajriba stansiyamizda umuman tog'li lalimkor mintaqada biz faqat baxmal to'qson yetti yumshoq bug'doyning navi bilan shug'ullanib kelayotgan bo'lsak bugun bularni ekologik sinov maydonchasida yumshoq bug'doyning istiqlol olti qizildon e, sog'diyona navlari ekologik sifat sinov sifatida qo'yilganki bu yerda e, ekologik sifatdan o'tsa keyin kelgusi yillarda yangi nav sifatida mana shu yerda tog'li lalumkor mintaqada istiqomat qilayotgan fermer xo'jaliklarida uni ham keng maydonlarda urug' sifatida e, joriy qilishimizga imkon bo'ladi bundan tashqari e, baxmal ilmiy tajriba stansiyamizda yana ilk bor noan'anaviy ekinlar bilan shug'ullanib kelyapmiz laboratoriyamizda bu noan'anaviy ekinlarimiz rijek гaрчhitsa afrika qo'nog'i bundan tashqari grechxa o'simligi ham bu yerda ekib ekologik sinovdan o'tyapti dala kuni mavzusida o'tkazilgan navbatdagi ilmiy amaliy anjuman ishtirokchilari mazkur tajriba stansiya maydonida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqot ishlari bilan yaqindan tanishdilar o'rganishlar va ilmiy muloqotlar bo'shoqli dukakli don moyli va yem xashak ekinlari yo'nalishida ilmiy faoliyat yuritayotgan yetuk olimlar yosh tadqiqotchilar uchun ilmiy tajriba maydoniga aylandi samimiy va qizg'in kechgan ilmiy suhbatlarda hamkorlik istiqbollari mamlakatimiz qishloq xo'jaligi sohasi rivoji hamda oziq ovqat xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan vazifalar ilmiy va amaliy faoliyat istiqbolli loyihalar rejalar belgilab olindi